Assalomu alaykum, musofir yurgan aka opa singillarim, sizlar bilan har doimda Hayotbek Ahmedov. Bugun 25-iyun, sizlar so'ragan ssenariyni o'qib berishga harakat qilaman. Avgust oyiga hamda iyul oylariga spiskani o'qib beraman. Xudo xolisa aka ukalarim, spetsialni sizlar uchun ikkita spiskani o'qib berishga harakat qilaman. Faqat tez-tez o'qiyman, chunki videomiz ko'payib ketmasin, odamlar zerikib qolmasligi uchun. Hayotgan chakib kelarim, kimdan-kim deport tekshirish imkoniyati bor bizda. Kimdan-kim tekshirtirmoqchi bo'lsa, shu nomlarga WhatsApp'dan yoki Telegram'dan aloqa qilsanglar, xudo xolisa qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz. Xo'p. Unda bismillahirrohmanirrohim deb boshladim. Faqat iyul oyini hozir boshida o'qib beraman, keyin avgust oyini o'qib berishga harakat qilaman. Damadeda Toshkent 1-dan boshlab 15-iyulgacha 11 ming rubldan 15 ga 5 Redvis aviakompaniyasi bor. Damadeda Andijon O'zbekiston havo yo'llari 32 8 bagajli 2-iyuldan 30-iyulgacha 14200 rubldan bir xil narxda turibdi hozircha. Damadeda Farg'ona 7-dan 30-iyulgacha 12500 dan 14200 rublgacha 23 ga 5 bagajli O'zbekiston havo yo'llari turibdi. Damadeda Termiz 32 8 bagajli 2-iyuldan 30-iyulgacha 14200 rubldan. Damadeda va Samarqand akalarim 7-dan 28-iyulgacha 12500 dan 14200 rublgacha hozirgi paytda sotuvda 23 ga 5 bagaj, dopanitni bagajlar bor O'zbekiston havolarida. Damadeda va Qarshi 4-chi, 11-chi, 18-chi hamda 25-iyulga 12500 rubldan 23 ga 5 bagajligi bor. Damadeda va Navoiy akalarim 6-chi, 13-chi, 20-chi, 27-iyulga 12500 rubldan akalarim 23 ga 5 bagaj. Damadeda Buxoro akalar 3-dan 31-iyulgacha 12500 rubldan 23 ga 5 bagajli. Damadeda Urganch, Xorazmning akalarim Urganchga 2-dan 30-iyulgacha 12500 rubldan O'zbekiston havolari 23 ga 5 bagaj sotuvda akalarim. Akalarim Damadeda Nukus 1-dan 29-iyulgacha 12500 rublgacha hozirgi paytda shu senaga bemalol sotib olsanglar bo'laveradi. Aka-ukalar, hozir o'qib berganim iyul oyiga bo'ldi. Endi avgust oyini o'qib berishga harakat qilaman. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha akalar bor real ssenariylarni o'qib beryapman. Iltimos qilaman, shu videoni maksimal darajada bir dona like bosib, podpisha qilib qo'yasizlar degan umiddaman. Unda Andijon akalar avgust oyiga, uzr so'rayman, avgust oyiga 14200 rubldan ekan. 5 bagaj 12500 rubl, 32 8 bagajli. Toshkent 32 8 bagajli 14200 rubl. 5 bagaj akalarim 11200 rubl ekan. Farg'ona akalar 10900 rubl 23 ga 5 bagaj. Agarda 5 bagaj ketmoqchi bo'lsanglar 8700 rubldan. Buxoro akalarim 23 ga 5 bagajli O'zbekiston havo yo'llari 12500 rubldan. Kimdan-kim 5 bagaj ketmoqchi bo'lsa 11200 rubldan ham bor. Namangan akalarim 23 ga 5 10900 rubl. 5 kilogramlik rushnoy 5 bagajli bor ekan 8700 rubldan. Urganch 12500 rubldan akalar avgust oyiga 23 ga 5 O'zbekiston havo yo'llari. Samarqand 23 ga 5 bagajli 12500 rubl. Avgust oyiga o'qiyapman akalar, kimdan-kim videoda o'tkazib ko'rayotgan bo'lsa adashib ketmanglar. Nukus 23 ga 5 12500 rubldan avgust oyiga chiqqan spiska. Navoiy 23 ga 5 bagaj, dopanitni bagaj bor ekan 12500 rubl. Agarda bagajsiz kerak desanglar 11200 ga ham qilib beriladi. Hozirgi paytda bemalol akalar sotib olsanglar bo'ladi. Iyul oyiga, avgust oyiga, daha noyabr, dekabrga ham sotuvda bilet. Kimdan-kim yangi yil yaqin ketaman desa hozirdan bilet sotib olsanglar bo'ladi. Faqat iltimos qilaman, keyingi video noyabr yoki dekabr yoki kunda sizlar xohlagan oyda o'qib ber desanglar, iloji bor sizlar uchun harakat qilaman real ssenariylarni o'qib berishga. O'zbekim Yigitmotor aviakassa unutmanglar, Moskvada 2 ta filial, metro Sholkovskiy 3-chi liniya 3-chi vexda, Moskva metro Begovaya 7-chi liniya 2-chi vexdan chiqasizlar. Xudo xolisa har doim metro Begovayadaman. İnşallah qo'ldan kelgancha qanaqa yordam kerak bo'lsa, qiynalgan aka-ukalarimizga bo'lsa ham qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. O'zimizni, aviakompaniyamizni, o'zimizni aka-ukalarimizni. Aka-ukalar, sizlar bilan har doimda Hayotbek Ahmedov bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, musofir yurgan aka-ukalarim. Xudo xolisa sizlarga yoqadigan umiddaman video. Sog' bo'linglar.
Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlarga juda ham foydali hamda ishonchli yuk tashish xizmati. Xurshid aka tanidiganlar juda ham ko'p. Xurshid aka, tez-tez gapiramiz aka, mashina o'zingizniki? Ha, o'zimning mashinam. Men obunachilarimga nech puldan? Manzildan manzilgacha 200 rubl. Xullas, eshigidan olamiz, uyigacha yetkazib beramiz. So'rimi qayerdan bo'lishdan qat'i nazar. Xudodan olyapmiz. Piterdan ham olyapmiz. Piterga yakinlar, sizlar uchun mana 200 rubl. Farqi yo'q, mashina joyimiz qoldi. Ozgina joyimiz qoldi, bir qator ko'rsatib beramiz aka, kelib tursangiz. Shu tarafdan iltimos qilamiz, kimdan yuk kerak ekansa, obizatni ichidan nima bo'lsa, yozib telefon nomer, adreslargacha yozib qo'yishlar, so'rab qolamiz. Telefon nomer shuni aytib o'tgandi endi. 8966 155 22 22, WhatsApp, Telegram, Imo ishlaydi. Bemalol aloqa qilsanglar bo'ladi, kelib, ishonarli o'zining mashinasi, 5 jo'lat, 5 pasportni deydi-ku, alinaqa. Olib taqilib gapirganda. Xudo xohlasa ishonchli. Bemalol